Yordam bering! Dada! Dada! Qo'yib yuboring meni! Bir oy oldin V Group merosxo'ri o'g'irlangan edi. Imperiyaning o'zi esa inqiroz yoqasida. Largo Vinch qotillikda ayblanyapti. Bor obro'ying butkul yo'qoldi. Ishdan haydashdi. Endi bizni ham jarga qulatyapsan. Bu ishlarni uyushtirgan odam o'g'limni ham o'g'irlagan. Uni albatta topaman. Largo! Butun dunyo senga qarshi, Largo. Sen yolg'izsan. O'g'lini o'g'irlab, undagi yirtqichni uyg'otding. Unga bu boshlanishi deb aytib qo'y. Sen qotil emassan. Marhumlar gapirmaydi. Sen esa tortinmay baqiraver. O'tmishingda nima bo'lgan? Qanday sirni yashiryapsan? O'tmishimni o'zim hal qilaman. Largo Vinch, o'tmish qasosi.